Jizzax juda qadimiy. O'zining tabiati, iqlim sharoiti, relyefi, hayvonot va nabotot dunyosi bilan biz insonlar uchun atalgan ko'rkam mintaqa, maftunkor maskan. Jizzaxning janubiy g'arbiy hududlarini o'rab turgan Turkiston va Nurota tizma tog'lari, shimoliy hududidagi Aydar, Arnasoy, Tuskon ko'llar tizimi tabiatning usta qo'li bilan bir-biriga muzayyan qilib yaratilgan go'zal va maftunkor go'shalar. Cho'qqilari qor va muzliklar bilan qoplangan chovkartov va takalitosh etaklaridan tortib, oyqor, baxmal va morguzar tog'lari bag'rigacha bo'lgan tog' sayhonliklari, qoya va daralar qaddida qalin archazorlar yastangan. Mana shunday fusunkor tabiat bag'rida o'tmishdan qolgan sinoatlar ham bisyor. Tarix mo'jizalari aro ibtido ajdodlarimiz yashagan katta kichik g'or va ungurlar, dunyoviy va uxraviy bilimda tengsiz ulamolar, ilmu ma'rifatda peshqadam allomai zamonlar sharafiga qad rostlagan ziyoratgohlar u muqaddas qadamjolar har qanday insonni o'ziga jalb etadi. Jizzaxning mana shunday boy turizm salohiyatini agar bir tizimga tizilgan shoda marjon taxlit tasavvur etsak, shubhasiz marjon shodasidagi yagona marvarid inju bu sarsanda, susanda kabi qadimiy nomlari bor betakror zomin bo'lar edi.